markazida joylashganlik ham bu bosh kiyimga ehtiyoj sezilgan. Karvonda kelgan paytda ko'zni changdan, g'ubordan saqlagan. Oddiy o'sha oq cho'g'irmalarimizni qarang, ma'lum bir lavozim egalari kiyishgan. Jigar rang, qora ranglarni oddiy avom xalq kiygan. Endi hozir Shirozi degani bor, Xiva xonlari kiygan 40 santimetrlik Xiva xonlari. Albatta, agar shunaqangi bir odatlar bo'lgan xonlikda, qarangki, uydagi qizga agar soch keladigan bo'lsa, qizni uzatmoqchi bo'lsa, otasi cho'g'irmasini otib ko'rgan. Agar cho'g'irmaga o'sha zarbasiga bardosh beradigan bo'lsa, kelgan sochiga ruxsat qilingan. Hozir zarxonaga girdik. Zarxonada o'sha tangalar va xonni ayollari uchun ziyna-ziynatlar tayyorlangan bo'lgan aslida. Va shu yechilgalar har bitta xon, hukmdor shaxslar yangi bir joyni bosib olgandan keyin birinchi qurdiradigan imorati bu zarxona hisoblanadi. Chunki qarang, o'sha yangi kelgan, bosib olingan joyni eski hukmdori nomida qolib ketgan tangalar bo'lgan. O'shalarni hammasini yirdirib, o'zini nomidan zarb qildirgan. Chunki mana bugungi kunda targ'ibot, tashviqot vazifasida endi radio, televideniya, endi hozir YouTube tarmoqlari boshqa nimalar bo'ladigan bo'lsa, o'sha davrda yangiliklar jarchilar orqali e'lon qilingan. Undan tashqari o'sha tangalarga numizmatika sohasiga yuklangan bu xabar o'sha yetkazish. Chunki o'sha sraz yig'ilgandan keyin o'sha hukmdorning nomi yoki sulolasining nomi yoki o'sha sulolning o'zini bir emblemasini muhrni tushirtirgan holatda tarqatilgan. Va qarang, hamma avom xalq bozorda yig'ilib o'sha ayir boshlangan payti hammamiz yangi pulga qiziqamiz. Ya'ni hamma xabar topganki, kimga tegishli fuqaro bo'lganligini, o'sha hukmdorning kim ekanligini o'sha tangalar orqali bilib olishga. Shuning uchun zarxonaga katta e'tibor qaratgan hukmdorlar demoqchiman. Va qarang, ayrim paytlarda zarxonalarda o'g'irlik sodir bo'lgan paytlar bo'lgan. Endi bitta o'sha institutda bitta kursda 30 ta o'quvchi o'qiydigan bo'lsa, talaba o'qiydigan bo'lsa, hammasi ham rahbarlik darajasiga yetisha olmaydi. Men aytmoqchimanki, ya'ni hamma bilim nima bo'lgani bilanki, hamma hukmdor ham uzoqroq muddat taxtga o'tirish qiyin. Aytmoqchimanki, xon aytadi, kuzatinglar, ya'ni o'g'irlik sodir bo'lgan paytlar bo'lgan. Nazoratni kuchaytirgan Xiva xonlari nazoratni zarxonada, hatto forma joriy qilgan paytlar bo'lgan. Mirshablarni ko'paytirgan. O'shanda ham yana o'g'irlik sodir bo'lgan. Ya'ni ertalab berilgan tanga oltin miqdori bilan tayyor bo'lgan oltinni o'sha tangalarni taroziga tashalgan payti to'g'ri kelmagan emas grammlar. O'shandan keyin Xiva xonlar hatto bu eski ustalarning o'rniga yangi ustalarni olib kelib ham ishlashgan. O'shanda ham shu holat. O'shanda Xiva xon aytadi, "Mening ikkita shogird yigitni" dedi. Nima qilishayotgan, qaysi yo'l bilan o'g'irlik sodir qilishayotgan. Qarang, shogirdlar necha kun mobaynida kuzatishmasinki, hech bitta joyda o'g'irlik sodir qilib biror joyga tiqishtirayotgan oltinni ko'rishmaydi. Endi bitta ziyrakli shogird kuzatsaki, ustalarning bitta odati bo'ladi. Har kuni ustalar ishini tugatib bo'lganidan keyin har bitta o'zi ishlab o'tirgan dastgohida qolib ketgan oltinning kumushlik o'sha qirindilar, ya'ni kukunlari bo'lar ekan. O'shalarni qo'llariga ishqalab, soqol mo'ylovlariga uqalashar ekan. Bu jarayon ko'proq muddat sodir bo'lar ekan. Har kuni hattoki. O'shanda shogird qarasa, kuzatsa, dastgohda o'sha oltinning o'sha kukuni qolmaguncha uqalashayotganini ko'rishadi. Dastgohda hech nima qolmaydi. O'shandan keyin bu xabarni xonga yetgandan keyin Xiva xon sezganki, o'sha soch soqol orqali o'g'irlik sodir bo'layotganligini bilib qoladi va aytadiki, hamma ustalarning soch soqolini olishni buyuradi. Chunki Xivada bosh kiyimsiz, soch soqolsiz erkakning o'zi bo'lmagan. Ustalarning soch soqoli olingan. Keyinchalik o'sha ish tugagandan keyin hatto dastgohdagi o'sha oltin kumushlar ham o'sha olinib taroziga tashalgan paytda ma'lum bir yo'qotish bo'lgan, lekin oldingilar yana katta yo'qotish bo'lmagan. O'shandan keyin bizda bu ustalarni muhrikon deb aytishadi, bu kasb egalarini. Tashqarida soch soqolsiz erkakni ko'rib qolsa, muhrikon usta ekanligini darhol kasbini bilib olishgan. Boshqa odamlar soch soqol deydi. Shunaqa paytlar ham bo'ldi. Marhamat. Aslida shaharning ichkarisi o'sha qamal paytida sardobomiz bo'lgan,
sardomadan o'sha suvdan foydalanishgan paytlar bo'lgan, buloq bo'lgan, buloqning usti yopilgan bo'lgan. Endi bu joy oldinlari Islom Abduvaliy Karimov davrida bu yerga sahna qilingan edi, poldan qilib. Aslida bu joy butunligicha yetib kelmagan, lekin Venger sayyohi bo'lgan, bizda Armeniya Van Beri degan inson sayohatchi bo'lgan. O'sha Markaziy Osiyo xalqlarini o'sha tarixiga, madaniyatiga qattiq o'sha qiziqqan bu odam. Hatto bizda Xiva xoni Muhammad Rahimxon ikkinchining qabulida ham bo'lgan va o'sha qabulga kirish jarayonini tasvirlab o'tgan o'zining sayohatnoma asarida shunday keltirilgan. Xiva xoni haftani chorshanba, juma kunlari oddiy avom xalq bilan uchrashar ekan va qarangki, o'sha xonni qabulga kirish ham oson emasligi haqida ma'lumot beradi. Ya'ni ko'hna Aris saroydan kirar ekanmiz dedi, 3 ta katta xona bo'lar ekan dedi. Endi taxmin qilinadi, bu tomonimiz mana masjid, 3 ta xona shu joyda bo'lgan bo'lishi kerak aslida. 3 ta katta xona bo'lgandi, chunki burchagida zindoni bo'lgan, bizgacha yetib kelmagan zindoni. 3 ta katta xona va birinchi xonasi bo'lgan dedi, kutish xonasi dedi. Kunlab, haftalab navbat kutilgan. Ikkinchi xonasida tig'li buyumlari olib qo'yilgan. Uchinchi xonasi o'rgatish xonasi deb aytilganki, ya'ni muomala madaniyati o'rgatilgan. Aslida shu yerda ochiq joyi bor, shu joydan o'tilmagan. Narigi skaveyka turgan tomonda yo'lga qilingan. 4-xonadan o'tib keyin xona qabuliga o'tilgan aslida. Ya'ni ayrim paytlarda nisbatan yaxshiroq ust-bosh kiydirilib, keyin xonni qabuliga o'sha kirilgan paytlari bo'lgan. Keling. O'zbekchasi nima? Ayvonmi? Ayvon. Assalomu alaykum. Yo'q, ne? Assalomu alaykum. Diyeleri. Hamma ayvonga mana shunaqa nima qilinar ekanda? Koshin. Xivaga koshin 19-asrda kirib kelgan. Asli koshin bo'lmagan ungacha. Faqat sarg'ishdan bo'lgan hamma joyi. Xivaxon Allohqulxon hamma joyini koshin bilan bezattirgan. Oxirida Pahlavon Mahmud maqbaramiz bor. U вообще современный nimasi, koshinlari shufti bilan birgalikda qilingan. Endi qabulxonaga kirdik. Davlat ishlari o'sha hal qilinadigan joyga kirdik. Mana shu eshikdan kirilgan aslida bu joyga o'tish uchun. Bu eshik yopilgan bo'lgan aslida. Bu yoqda aylanib kelgan. Albatta, shu orqasidan aylanib keyin xonni qabuliga o'tilgan. Yozda chillasida xon shu yerda ayvonda taxt turgan holatda bu tomondan murojaat qilingan. Ichkarida katta zal bor, ya'ni bizda buni ko'rinish xona, ars xona deb nomlanadi. Bitta katta zalga 3 ta eshik qo'ygan va har kim o'zini foydalanadigan eshigi bo'lgan. Birinchi eshikdan xon va o'rtadagi eshikdan vazirlar, mehtorlar, o'sha elchilar, katta lavozim egalari, uchinchi bir tabaqali eshigimizdan oddiy avom xalq foydalangan yaxshi keltiribdi. Eshiklar almashtirib foydalangan holatda jazolangan paytlar bo'lgan. Har kim o'ziga tegishli bo'lgan nimadan foydalangan. Endi bu joyda supamiz bor. Bizdan turkiylarning an'anasi. Asosan har yili turkman, qoraqalpoq biylari o'lpon olib kelgan paytlarida Xiva xoni shu supani ustiga o'tov qildirgan, hurmat yuzasidan. Ya'ni o'lpon pulini qabul qilayotgan paytida yashash turmush tarzi ularni o'tovda bo'lganligi uchun o'tovda qabul qilgan o'sha insonlarni. Vazirlarning, mehtorlarning xonalari bo'lgan. O'ng tomonda xonasi bo'lgan Firoz xonni o'zini. Bu tomonida. Hozir ana turkmanlar deyapsiz, hozir Marib bilan bitta bo'lganda Xiva, to'g'rimi? Albatta. Ko'rgach bor. Ha, ko'nirgachmi? Davlat ishlari xalq qilingan mana 3 ta xonasi bor. Qarang, ayrim paytlarda shaharda vabo tarqalgan paytlar bo'lgan. O'shanda ham Xiva xonlari o'sha chorshanba va juma kunidagi qabul jarayoni to'xtatilmagan. Xona o'rtasiga harir parda tortilgan ekan va parda ortidan bemalol xon bilan murojaat qilish, ya'ni qabul qilish jarayoni o'tkazilgan bo'lgan. Devorlarni Buxoro ustalari qilgan, aslida rangli bo'lmagan devori faqat oppoq bo'lgan, 94-yilda ustidan o'sha bo'yalgan faqatgina. Shifti original. Taxt o'ziniki emas, Xiva xoni taxti aslida sariq bo'lmagan, ichi taxta, usti esa kumush bilan qoplangan bo'lgan.
1873-yilda Xivaga Chor Rossiyasi bostirib kelgan fon Kaufman tomonidan asosan Xivadagi eng qimmatbaho boyliklar xonni asl nusxadagi o'sha qilichlari bo'lgan oltin, sopi oltin, o'zi oltin, hatto o'sha lavhlar ham oltin, qilichlar, nechtada qilichlari, xuddi o'sha dastaklarda ham oltinda ishlangan nimalar bo'lgan, eshikni tanmalari, zulflari, xonni taxti oltindan ishlangan hamma buyumlar olib ketilgan o'lja sifatida. Bu xonni taxti ham o'shaning ichida turibdi. Hozir bormi? Hozir taxti bor, Moskvada. Muzeyda. Fondda saqlanib turibdi. Moskvaning fondi qurol aslaha palatasi saqlayapti. Qilishlari, adashmasam, Amerikaning bitta muzeyini fondida ko'rdim yaqinda bir. Shunaqangi zo'r ekan, ongim qochib qoldim men tuninga. Biz tomonga Eng original narsalar olib ketilgan ekan. Bizdagi o'sha eksponatlar hech narsa emas ekan, hozir saqlab turganlarimiz to'g'risi. O'shmay faqat o'zib ketishgan. O'lja endi shu davrda endi bosib olingandan keyin bularni haqqi bo'lmaydi. Endi uni bir ma'lum bir vazirliklar bir bilan kelishgan holatda qaytarib olish mumkin ekan. Mana Amir Temur muzeyi bor Toshkentda. Kirsangiz hammasi hammasi nusxa deb yozilganda, original narsa yo'q bu yerda. Lekin aslida har bitta o'sha kirayotgan muzeyni o'zini bizda nimasi bo'ladi, dokumenti bo'ladi, pasport deydi bizda. Buni 80 kamida 70-80% gacha original buyum qo'yish kerak. O'shandagi ruxsat qilinadi. Muzey. Qolgan 20-30% yordamchi ham bo'lishi mumkin. Qozixona demoqchi. Qozixona, aslida qozixona bo'lmagan bu yer. Shunga taalluqli bo'lganligi uchun ekspozitsiya qilib ochilgan. Aslida bu joy Bekzod nega o'tirdim. Aytishim mumkin, 4 ta asosiy darvozalarimiz bor. Shunaqa tartib qo'ygan. Bamdodga azon aytilgan payti 4 ta darvoza ochilgan, xuftondan so'ng yopilgan. Shahar ichkarisida xuftondan siz sayoq yurish mumkin bo'lmagan. Ya'ni kimda kim sayoq yuradigan bo'lsa, shu joyga olib kelib qamab qo'yilgan aslida. 3 ta xona bo'lgan, bu 2 ta xona, oldida ham bitta xonasi bo'lgan, bizgacha yetib kelmagan aslida. Ya'ni tungi qorovullarning o'tiradigan joyi. Mahbuslarni ham 3 kun mobaynida saqlashgan bu joyda, ichkari tomonida aslida. Katta zindonlari bo'lgan, lekin bizgacha yetib kelmagan. Lekin katta zindonlar ham Samarqanddan, Buxorodan farqli o'laroq yer tagida qilinmaydi Xivada, chunki bizda 2-3 metrdan suv chiqadi. Va o'sha shuning uchun imorat o'sha tagiga kavlanib imorat qilinmaydi. Chunki hatto mayitlarni ham yer ustiga qo'yib, bizda ustiga sag'ana qilinadiki, чтобы o'sha kasalchilik bo'lmasligi uchun. Ya'ni nima demoqchiman, endi bu joy Mirshablarning xonasi qozixonaga yaqinroq bo'lganligi uchun mantiqan jihatdan shuning uchun jazolashga bog'liq. Qozixona insidiya qilingan aslida, qozixona bo'lmagan bu joy. Endi jazo turlari, eng yengil jazo turi mana darasi bo'lgan. Buni 3 metrlisi ham bor, fonda saqlanib turibdi. Ichiga temir bo'laklar taxlangan va urushdan oldin 3 kun mobaynida sho'r namoziga shimdirib qo'yilgan. Urgan paytda temir kesgan, sho'r badanni achitgan. Bo'lgan paytlar bo'lgan. Qamchilar hammani oilasida gilam usti osig'liq bo'lgan, chunki shunaqangi odat bo'lgan. Har juma kuni o'sha uyning bosh erkagi qamchini olib, shunday gilamga og'zini chiqarib qo'yarkanki, oilasida o'sha ustunligini bildirish uchun bizda aytadiki, qamchisidan qon tomib tursin dedi erkaklar. Shunda oila tartib bo'ladi. Shunaqangi iboralar qolib ketgan o'shanda. Kishanlar, qo'l oyoq kishanlari. Xivada 1873-yilgacha bizda qul bozori bo'lgan. Ya'ni Eron, Pokiston tomonlaridan baquvvat qullarni olib kelib sotilgan. Ipak yo'li o'tgan Xiva shahri Chorraha shahar degan. Bu yerda savdo-sotiq amalga oshirilgan. Asosan kelgan karvon Xivadan tuz, oshlangan teri va qul sotib olgan. Hech bitta o'sha ostanovkalarda qul bozori bo'lmagan, faqat Xivada bo'lgan qul bozori. Shuning uchun aytaman, mana Xivaning ichida yursiz obidalar yaxshi saqlanganligi, qarang qul bozorini bizda bo'lganligi, chunki har bitta qulning narxi qarang o'sha insonning kasbi koriga qarab o'lchangan, baholangan bo'lgan. Qo'lida mablag'i bo'lgan mansabdor shaxslar, xonlar yaxshi hunarmand yigitlarni olib kelib o'sha joyda qurilish qildirganlar. Ya'ni har yerdan o'sha
yig'ilgan ustalarning uslubi har xil bo'lgan. Shuning uchun ham qurilishni yaxshi olib borilgan xiyobon. O'sha qullarni olib kelib har kuni bozordan u yoqdan bu yoqqa sudrashmagan. Qo'l oyi kishan taqishgan. Orqangizda ko'chma qoziq bor, o'shani halqasiga mahkamlab qo'yilgan mana shu joyga. Va qarangki, bu ko'chma qoziqni ham yarim yilgacha ko'mib qo'yishgan. Ya'ni qo'rg'oshindan qilingan 40 kilogramdan ziyodroq. Qochamen degan qul uzoqroq qochib ketolmaydi, chunki kunlab, haftalab sillasi qurigan odam qochishga o'sha holi madori bo'lmagan. Endi kartinkalarda jazo turlari ko'rsatilgan, eng og'ir jazo turi. Ha, bu tomonda Xudoybekdan divan tushirgan foto suratlari 20-asrning boshlariga to'g'ri keladi. O'zbekiston bo'yicha birinchi fotograf kinematograf Xudoybekdan Divanov. Ustozi pionerdan o'rgangan fotosurat san'ati. Jazo turlari tirik bilan ko'mish jazo turi bo'lgan. Asosan xonni harami bor, oilasi, ayollar yashaydigan joyga o'sha ayol kiyimini paranjo qilib kiradigan bo'lsa, oyog'ini osmondan qilib tiriklarni qo'yib o'ldirishgan. Qoziqlarga o'tqazish jazo turi bo'lgan. Asosan xonni farmonlarini bajarmasdan qarshi chiqqan insonlarni 80 metrlik o'sha 80 santimetrlik qoziqlarga o'tkazishgan. Toshbo'ron qilingan. Agar yigit bilan qiz nikohsiz qochib ketadigan bo'lsa, yigitdorga osilgan qizni toshbo'ron qilishgan. Hozirda bu jazo turi Afg'oniston hududlarida hali ham joriy qilingan ekan, ya'ni zino qilgan insonga nisbatan toshbo'ron qilish halol sanalar ekan. Birinchi tosh ota tomonidan otilgan, ota bosh yalang, chunki o'sha g'ururi toptalganlik ma'nosini anglatgan. Birinchi tosh ota tomonidan, keyin xalq tomonidan toshbo'ron qilingan. Bu asar, bu surat Armeniya va sariq sochli erkak bor, kostyumda turgan. Bu tomonda. O'sha insonni o'sha asaridan o'sha joy o'qilgandan keyin bu surat chizilgan, o'z-o'zidan chizilgan emas. Minoralardan tashlangan, tarixda bir marotaba bo'lgan bu jazo turi Turkman sardori bo'lgan Omongaldi degan. Omongaldi isyon ko'targan xonga nisbatan. Isyon ko'targan paytida xonni jahli chiqib minoralardan tashlab jazolagan, kirib ketdim aytadi. Mushuklarga taratilgan ayollar, ayol kishi oilasiga, eriga xiyonat qiladigan, nafsi buzuq, xulqi buzuq, zino qiladigan bo'lsa, ayol qopga solingan va tayoq bilan urilgan. Tayoqning zarbiga chidolmagan mushuklar ayolni timdab tishlab o'ldirgan. Endi bu jazo turlari o'z-o'zidan chizilgan emas, bizning fondimizda hali bugungi kungacha bor, qozi nomiga yozilgan qozi xatlarimiz bor. O'sha albatta, o'sha qozi tomonidan hukm qilingandan keyin albatta muhr qilingandan keyingina jazolash jarayoni amalga oshirilgan. Ha, Buxoro arkiga kiruvdimda, işte shu Buxoro qozilarda anaqasi muhrlari nima bor ekan, shunaqa urilgan. Bizda bu muhrlarni o'rganish bo'limini sfragistika deydi. Asosan o'sha bo'lim muhrlarning belgilarini o'rganadi. Marhamat, keling. Davom ettiramiz. Tushunolmasdi. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Skanikasında adam var mı ki? Aşağı skanikasında oturmuyorsun, ben sonra yapılıklarını. Şöyle gelin. Yıkman, aytishim mumkin o'sha
Uchanqal'a devorlaridan keyingi qurilgan imorat bu jome masjidga kirdik. Chunki 1000 yil, 1100 yil bo'lgan bu masjidga endi olimlarning taxmini bo'yicha ayrimlar aytadiki, undan oldin ham bo'lgan. Zardushtiylikning ibodatxonasi ham bo'lgan oldinlari Xivaga islom dini kirib kelmasdan burun deyilgan. Asli islom dini Xivaga 8-asrda kirib kelgan va qarangki 10-asrda qurilgan birinchi nima hisoblanadi, bu masjid hisoblanadi. Oldinlari bu joy o'sha Aveston ibodatxonasi deyilgan. Asli mehrobimizga hamma narsa mehrobga bog'liq. Mehrobni devoriga e'tibor qarasangiz, ustida naqshlari bor. Endi yoniga borib ko'rish kerak. Anor daraxtining gullari, anorni o'zi tushilgan naqshlari bor. Asli anor va anor daraxti Avestoda Zardushtiyda muqaddas sanalgan. Oila tinchlik ramzi hisoblangan. O'shanga tayangan holatda mehrobni oldida bo'lganligi uchun ibodatxona ham bo'lgan deb ham taxmin qilinadi. Endi keyinchalik islom dini kirib kelgandan keyin, ya'ni shu 5 mahal azon aytilib muazzin tomonidan 5 mahal shu farz namozni, sunnatlarni o'qilgan o'sha masjid hisoblangan. Va qarangki, masjidimiz qurilish arxitekturasiga qaraganda umuman hozirgi kundagi masjidlardan e'tibor o'sha bir-biridan tubdan farq qiladi. Ya'ni masjidlar hozirgi kunda gumbaz shaklida, bilasiz, o'sha oyoq akustika berishligi uchun bo'sh qilinadiki, o'sha mehrobdan qaragan payti hamma baravar ko'rinishi uchun va odamlarga ham imom ko'rinishi uchun bo'sh qilinadi. Lekin qarab tursiz, bu masjid umuman bu prinsiplarga umuman qarama-qarshi qilingan. Tomi 5 metr bir xil past bostirilgan va 213 ta ustuni bor. Lekin ustunlar shunaqa taxlanganki, mehrobni yonidan o'tib qaraydigan bo'lsangiz, hech bittasi bir-biriga parallel kelmaydi. Shuni hisobiga ikkita o'sha ustunning orasida odam yashirinib qolmagan. Shuning uchun ham ustunlarning borligi, yo'qligi ahamiyat kasb qilmagan. Qaragan paytdaki, o'sha xuddi quyosh nur sochib turganga o'xshab ko'rinadi. Asosan bu olimlar tomonidan aniqlanganda P4 uslubida taxlanganligi, har bitta uslub shunaqangi uslub taxlanganligi aniqlangan. Endi tomi past, ina gapirgan payti akustika yo'q. Asli ibodat o'sha masjidimiz katta. 5000 gacha, 3000 dan 5000 gacha aholi ibodat qilgan, lekin odam tiqilinish paytida qanday qilib imomning ovozi eshitilgan degan savol tug'iladi. Asosan masjidda mikrofon vazifasini, kolonka vazifasini bajaruvchi ishlar qilingan. E'tibor qarasangiz, mehrobning yonida teshigimiz bor, kosani og'zidek qilingan. Aslida bu manbalarda bor, Qur'ondagi suralar 114 ta bo'ladigan bo'lsa, aslida 114 ta teshik bo'lgan masjidning hamma tomonida va hamma joyga bir xil taqsimlangan bo'lgan. Ya'ni o'sha teshik yoniga borib gapirgan, ichida xumchalar joylashtirilgan va yo'lak bo'lgan. Ya'ni imom gapirgan payti birinchi teshikka gapiradi, bu mikrofon vazifasini bajargan. Qolgan 113 ta teshigi kolonka vazifasini bajargan. Shuning uchun ham orqada o'tirgan odam ham bemalol ibodat qila olgan. Ya'ni o'sha tomini pastligi hech qanday ahamiyat kasb qilmagan. Endi qarang, nafaqat bu o'sha mikrofon, kolonka vazifasini bajarishdan qat'iy nazar, bu qarang masjidni uzoqroq muddat xizmat qilish ham ta'minlab bo'lgan bu yo'lak. Aytmoqchimanki, o'sha Markaziy Osiyoni o'sha bitta piyolaga qiyoslagan bo'lsak, tubida Xiva joylashgan. Toshkentdan Xorazm 124 metr chuqurlikda joylashgan. Aytishim kerak, har bitta joyni o'sha chuqurlik darajasi o'lchangan paytida Baltiq dengizining sathi ureven qilib olinadi. O'sha Baltiq hozir ko'rsataman yo'lga chiqqanda, Baltiq dengizi sathidan ham 1,5 metr chuqurlikda joylashgan Xiva. Shuning uchun suv bosadigan bo'lsa, suvning tubida birinchi Xiva qoladi. Qosani tagi qoladi. Shuning uchun imorat uzoqroq muddat o'sha xizmat qilish uchun bu o'sha ichida o'sha yo'lak qilingan, o'sha tepadagi zax, tepaga nima qilamiz, lekin devorning o'rtasida lentasi bormi, mana shu kolonka bosib, o'sha shamol aylanib turgan va zax tepaga o'rmalamagan. Shuning uchun ham masjid uzoqroq muddat mana xizmat qilib kelyapti mehmon. Ya'ni bu qurilishni aytganimdek, obidalarning yaxshi saqlanganligi, bizda bu qul bozorini bo'lganligi. Chunki masjidda ko'plar qullarni olib kelib ishlatishgan. Har kim o'zini o'sha kasb-kor kuchlilarini masjidda ishlatishgan bu paytlar bo'lgan. Endi ustunlarimizga e'tibor qarasangiz, hech bittasining naqshi bir-biriga o'xshamaydi. Ya'ni aytishim mumkin, endi biz
uyimizda yo'q. Aslida eng qimmatbaho mebellar bu italyanskiy mebellar hisoblanadi. Chunki italyanskiy mebel kelish uchun yillar davomida ishlab berilgan o'sha yog'ochga. Xuddi ustunlarimiz ham bizniki shunaqa. Qiyoslayman, men o'zim qiyoslayman. Chunki bitta ustunni barpo bo'lishi uchun inson umri yetmagan paytlar bo'lgan. Agar qariroq usta boshlagan ishni shogird davom qildirgan. O'sha mana shu eski ustunimiz katta usta ishni boshlaganki, yillar mobaynida tezakka qo'yib qo'yilgan. Qurt qumursqasini tozalash uchun, kemiruvchilardan tozalash uchun, yillar davomida xina suvga botqizilgan, zichligini orttirishlik uchun. Qurish jarayoni yillarni talab qilgan. Naqsh o'ygan paytda dars ketmaslik uchun. Ayrim paytlarda o'sha usta ishni boshlagan bo'lsa, naqsh o'yish farzandiga yoki shogirdiga qolib ketgan paytlar bo'lgan va qarangki, har bitta ustani o'zini uslubi bor. Shuning uchun ham naqshlar bir-birini takrorlamagan paytlar bo'lgan. Faqat bir narsadan farqlasangiz bo'ladi, bizda buni xiva uslubi deydi. Tepa qismi cho'girmaga o'xshaydi eskilarini. O'shandan bilishingiz mumkin bu xiva ustalarning ishi ekanligini. Odat bo'lgan, tepasi cho'girmaga o'xshagan. Faqat o'shandan xorazmlik xivalik erkaklarning ishi ekanligini bilishingiz mumkin. Insonga energiya beruvchi ustunlar 1000 yildan buyon xizmat qilib kelayotgan ustunlar. Asli xiva ustalarning uslubi shu bo'lgan, tepasi cho'girmagan. Chunki Buxoroniki, Samarqandnikidan farqi yo'q, bizga tepasi bilan ajralgan faqatgina cho'girmaga o'xshatib qo'yilgan. Endi bizda hozir bilasiz termit qurti bor. Shuning uchun endi vaqti bilan restavratsiya qilinadi, ustunlar almashlanadi. Faqat 6 ta ustun bizgacha yetib kelgan. Bumiz eski. Ayvon oldida ustasi eski. Bu tomonda von restavratsiya yapilgan hozir yarmisi mechitni. Bu tomonda ham eski, eshik oldida ham bor bitta ustunimiz. Semizlar eski ekanmi? Yo'q, semiz emas. Bu farqasangiz bo'ladi eskilarini. Tepasi bilan. Mana dorlab ham qo'yilgan. Undan tashqari bizda yana kigiz qo'yilgan bu aslida. Ustuni tagina. O'zini ekan, uzoqni chiqarmaslik uchun yerdingdan qilingan. Hozirgi kunda yana tom o'sha imorat qurilmoqchi bo'lsa, qayga bizda qor qog'oz deydi, o'sha nima qilinadi, yoyiladi. O'rniga nima kigiz nima qilingan? Suyaniki. Endi gapiramansa gap ko'p, har bitta naqsh bo'lishi mumkin. Bu naqshga to'xtasangiz ham geometrik uslub deydi, islomiy deydi, har xil bo'lgan. Masalan, Abdulla Jinni o'zini o'sha naqshini kelib chiqardi. Bejizga jin laqab berilmagan deydi. Naqshga qarasangiz, odamning naqsh uzr kallani chalg'itib qo'ygan. Ya'ni jinlar kallani chalg'itganligi uchun jin laqabi berilgan. Ya'ni ko'p narsa bog'langan bo'lgan naqshlarga. Qo'ygan. Qarang. Kelgan araba shu so'qpog'iga tushib haydalgan. To'g'rida katta karvonsaroy joylashgan. Mana bu yerda chap tomonda darvozamiz bor. Ikkinchi saroy. O'sha tosh hovli saroyga kirdik. Tosh hovli saroy, ya'ni saroy va o'sha karvonsaroy bo'lganligi uchun bu yerdan araba umuman to'xtamagan. Shuning uchun ham araba izlari bu yerga tushib qolgan. Shuning uchun bu joy saqlangan mana. Almashlanmagan. Katta tosh qo'yilgan. Qarsang toshlar. Xivada toshtaroshlik san'ati rivojlangan bo'lgan. Tosh saroy. Kızlar, salam, yaxshimisizlar? Endi biroz. Yo'q, bandalar deydi. Bandar mehmonlari.
Aslında Xivada ikkita xona foyton arava sovg'a qilingan. Birinchi arava Xiva xoni Alloqul xona sovg'a qilingan. Oltin ishlatilgan, lekin bo'laklangan holati yo'qolib ketgan. Lekin bu sovg'a qilinganligi haqidagi qozi xatlarimiz bor. Oltinda ishlangan bo'lgan ayrim joylar. Bu ikkinchi arava Xiva taxtida eng ko'p hukmronlik qilib o'tirgan inson bo'lgan Muhammad Rahimxon II. 47 yil 8 oy xonlik taxtida o'tirgan bu inson. Davlatni boshqargan. Va o'sha insonga Aleksandr II tomonidan taqdim qilingan foyton arava o'sha davrning eng yaxshi ulovi. O'sha aytish mumkin, o'sha ot kuchiga tayangan holatda tortilgan birinchi resurslardan foydalangan o'sha davrda. Qolgan oddiy xalq o'sha ot arava, eshak aravalaridan foydalangan paytlar bo'lgan. Hozir endi saroyning ichkariga kirdik mehmon. Va xalq orasida bu saroyni labirint saroy deya o'sha toshdan qurilganligi uchun, o'sha g'ishtdan foydalanganligi uchun tosh hovli saroy deya nomlangan aslida. Marhamat keling. Bizda Xivada toshtarashlik san'ati rivojlangan bo'lgan, hatto kadastr hujjatlari ham toshlarga o'yilgan bo'lgan. Masalan, bitta o'sha masjid yoki madrasa quriladigan bo'lsa, o'sha masjid madrasani qurdirgan odam olamdan o'tib ketgandan keyin ham shu masjid yoki madrasa o'zini o'zi idora qilishlik uchun vaqf yerlar ajratilgan yoki tegirmonlar ajratilgan paytlar bo'lgan. O'sha oddiy qog'ozga tushirmasdan hujjatni toshga o'ydistirgan o'sha inson qurilish boshlangan paytida. Hatto o'sha pulni kelgan o'sha daromadni taqsimlab, ya'ni qancha foizi masalan o'sha imomga, qanchasi joribkashga, ya'ni taqsimlangan ham kelgan pul taqsimlangan. Ayrim masalan talabalarga qilingan paytlar bo'lgan. Ya'ni buni qilishiga sabab yillar mobaynida qog'oz hujjat bo'lsa o'zgarishi mumkin, lekin tosh bo'lsa o'zgartirib bo'lmaydi. Qurilish bitgandan keyin o'sha kadastr hujjatni madrasani yoki masjidni peshtoqon ustiga qistirilib qo'yilgan hujjat. Hamisha bu hujjat, ya'ni yerlar o'zlashtirilmasligi uchun. Keling. Saroy ichkariga kirdik va birinchi kirish mana shu katta ichkarida zal va ayvon. Birinchi bu xonni mehmonxonasi, uyimizda mehmonxonamiz bo'lgandek, saroyning mehmonxonasiga kirdik. O'zbeklarning shunaqangi, endi bilasiz, mehmondo'st xalq bo'lganligi uchun kelgan mehmonni 3 kun mobaynida bizga mezda mehmon qilinadi. Endi o'sha o'zimizning milliy taomlari bo'lishi mumkin, sozanda. Endi mehmonga eng yaxshi narsamizni ilinamiz. Xiva xoni Alloqul xon ham shuning uchun birinchi kirish qismini qarang mehmonxona qildirgan. Assalomu alaykum. Ya'ni 3 kun mobaynida mehmon qilingan, kelgan mehmon, ya'ni davlat ishi bilan kelgan elchining kelishi bilan davlat ishini ko'rish uchun qabulxonaga o'tilmagan. Ya'ni 3 kun mehmon qilingandan keyin qabulxonaga o'tilgan. Yoz paytida ayvonga gilam to'shalgan holatda qabul qilingan. Pastdagi supamiz sozandalar uchun joy qilingan bo'lgan. Ayrim paytlarda o'tovda, qishni kunda o'tovda ham mehmon qilingan paytlar bo'lgan. Общий o'sha katta o'sha nimamizda 110 ta xonasi bor saroyimizni. Agar hamma eshiklar o'sha ochiq turadigan holat bo'ladigan bo'lsa, inson o'zi ham adashib qoladi. Qurilishini qilib. Ayvonlari va xonalar kelgan mehmonlar uchun xona vazifasini o'tagan. Koshinlar o'sha Abdulla Jamilning ishlari. Endi hamma joyi juda yaxshi saqlanmagan, chunki eski davrda bu joylarni omborxona qilib ishlatishgan. Eski 19-asrga oid. G'ildiraklarga temir taqalar qoqilgan bo'lgan, uzoqroq muddat o'sha g'ildirakga xizmat qilishligi uchun. Eski. Bu mirzalarning xonasi, xonni qabulga kirishdan oldin, ya'ni o'sha xonning sekretari, ya'ni qabulxona kirish uchun murojaat qilinib, qanday masala bilan kelganligi aytiladi va xonga o'sha kim kelganligi xabar qilingandan keyin xonni qabuliga kirishga ruxsat qilingan.
Bu hozirgiga o'xshar ekan. Kirdik-ku boyag'iga. To'xta. Ko'hna saroyda kirdik. Xon qabulxonasi 3 ta eshik qo'yilgan oldingi saroyda. Lekin o'sha saroydan farqi bu da 19-asr, ya'ni 19-asrning oxirlariga kelib 2 qavatli imoratlar urf bo'lgan. Oldingi saroyimiz 1 qavatli edi. Ha, 2 qavat. Ustuni ham baland ekan. Kirish qismi buni berga xona ko'radi uni. Kutubxonasi bo'lgan kirish qismida. Yo'q, yana u yerda bu yerda kirish qismida var Ava. Hozir bizda yana 3 ta xona yo'q-ku. Ina hozir 2 ta xona bor. Mirzalarning xonasi uchrashib berilgan. Oldingi xonasi hozir kirish joyida o'sha chap tomonda bitta katta xona bor. Qizlar o'yinni ishxona qilib o'tiribdi, dam oladigan ishchilar xonasi. Oshxona, kutish xonasi bo'lgan ekan aslida. Tushundingizmi? Bu xona kutubxonasi. Bu tepaga chiqadigan xona bo'lgan. Ayvonlar o'tadigan. Bir tomoni kutubxonasi bo'lgan. Endi vaqti bilan o'zgargan, shunda aytiladi. Ichkarimiz remont qilinmagan, hamma ko'p joylar restavratsiyaga muhtoj. Bilasiz, mehmon 90-yilda Xiva UNESCOga a'zo qilindi, jahon madaniy merosi deb e'lon qilindi. Shuning uchun biz xohlagan bir ustani olib kelib, biror bir joyni restavratsiya qildira olmaymiz. UNESCOdan ruxsat qilingandan keyin ular tenderda o'sha restavratorlar yutib olgandan keyin o'zi o'sha ajratilgan restavrator kelib restavratsiya qilinadi. Supamiz, aslida supalar faqatgina o'sha Qoraqalpoq, Turkman bilarini qavish uchun emas, shahzodalarni taxtga o'tkazish jarayoni ham supada o'tkazilgan. 4 ta inoq deydi bizda, o'sha yaktakka o'tkazib 3 marta xon deb ko'tarilgan, etilgan. O'shandan keyin o'sha shahzodaga boshiga bosh kiyim kiydirilib, keyin taxtga o'tkazilgan paytlar bo'lgan. Ovoz kelgandi. Bas qapini bor. Orient taraf buni otxonasina to'g'ri keladi, menimcha. Nega yurtmoqlarni? Qo'rqasan, bir xona bor, boqsana, qaranglar. Qaranglar, xonasi degan bir narsa yo'q. Yo'q, men o'zim qapini. Repetli. Nasıl? Neyse polis. Var. Axir shu ham meni ochsa adashasan deydi, o'zing ham yotasan deydi, ham meni ochsa. Ne yaparsın dedi bana? Bir-birini ulangan deydi eshiklari deydi. Hey karay. Bu yangi qurgan eski. Lekin bu Yangi. Bu eski sanat. Bak ko'hna arkdan ko'ra bu eskiroqda, to'g'ri? Yangi bu. Ha. 19-asr 1838-yillarda qurilgan bu. Qo'rqmay. 15-yilda. 15-asr. Mana darvozani yopadiganmi deyman bu? Bu charxpalak chig'ir o'sha suv chiqarish inshooti, ishlov yerga nima suv chiqarish uchun. Bu gupa bizda o'sha gupa deydi, moy bizda ham bor. Gupa deymi? Yoki kelimi? Kuvi deydi, keli deydi, gupa deydi, har xil bizda gupa deydi buni. Moy ajratib olingan. Lekin qarang, katta bo'lgan, qanday ishlatilgan, asosan xivalik erkaklarning bo'ylari baland bo'lgan. Antropologlar qazishma ishlarini olgan paytida 2,5-2,30 atrofida bo'lgan erkaklarning bo'ylari. Shuning uchun ham muzeylardagi manekenlarning bo'ylari baland qilingan. Aslında sarayning qurilishiga sabab bo'lgan yo'lak ham ishi yo'lak hisoblanadi. Chunki hozir biz kelgan eshigimiz yopilgan bu aslında. Bu yo'lak va to'g'ri turgan eshikni ko'rib turibsiz. Bu eshik xonning yotog'idagi ikkinchi eshik. Chunki hozir devorni bu tomondan keldik biz. O'sha mehmonxonasi, qabulxonasini ko'rdik va o'rtada o'sha kesib o'tuvchi uzun dahliz va bu devor bu tomon harami joylashgan. O'rtadagi yo'lakni qurgan odam bilan xondan boshqa hech kim bilmagan. Chunki o'sha oilada otamiz oilani qanday boshqarsa, Xiva xon ham oilasi shunday boshqargan. 40 ta kanizaki ayollarini. Ya'ni yo'laklar orqali haram boshqarilgan. Bizda lavozimlar bo'lmagan haramda, har xil lavozimlar. Ya'ni xon o'sha to'g'ridagi eshik, yotog'ining ikkinchi eshigi, shu eshigidan chiqib 4 ta xonaning eshigi bor. 4 ta nikohni ayollarning eshigi tomonidan ayollarning yoniga borgan. Kanizaklar tomonga hammom orqali yo'lak qilingan. Bu chorniy xod sekretniy yo'lak hisoblanadi. Keling. And so the corridor that we are going to see with you, it was dividing house into 2 parts.
Hozir endi qaramini olib boraman. Devonda endi ikkita bo'lim qilingan bu saroycha savol uchun. Hozir bu narigi tomondan kirdik-a? Bu narigi Mehmonxonasi ochibdi hozir. boya ham bir xilmidi? Yosh boya birga kirgansi yo'q emasmidi? Birinchi kirgan bo'lagimiz mehmonxona bo'lagi. Ha, bo'ldi. Boya birinchi kirganimiz, mana bu yerda ham eshik bor edi. O'sha adashib qolamiz. Adashdingiz. Yine şuradan girdiniz, çap eşik oladi. Ha. Sağ ol. Biz boya to'g'riga qarab ketdik. Chiqaradi bolam. Doğruya kadar. Kutuşxonasi bor. Bular yo'qda bo'lma. Yani qabulxonaga girsak ikkita xona bor, 3 xona bor bular. Salom, ishingizda, ishingizda. To'rtta nikoh ayollar uchun sanasangiz bir tomonda 5 ta ayvon bor. Bu baland ayvon, eng tomi baland qilingan ayvoni xonni ayvoni. 4 ta ayvoni bor, shimolga qarab turgan nikohli ayollarning ayvoni. To'g'ri ochiq turgan joyi oshxonasi, yopilib ketgan joyi to'qilxonasi, bu tomonda esa kanizaklar uchun joylar va ayvonlar qilingan. Asosiy aytishim mumkin, sari o'sha haramda mana Xorazmning milliy taomlarini bilsangiz, bizda tuxumbarak deydi, mayda chuchvara deydi, o'sha shivtoshi deydi, o'sha haqiqiy o'sha Xorazmning milliy taomlariga shu yerda asos solingan. Chunki xon o'sha oshxonada ham ayollarni band qilib qo'ygan. Tamam mı iş? Eu quero algo do Juan. Bunun için takılmayı. Ya. Ne bunlar var mı? Xonni yotoqxonasiga girdik. Gilamlari eski, devorlari ham original. Spalnisi Isfandiyor xonni spalnisi, 57-xonni spalnisi. Eski. Va boyagi mana bu tomonda yo'lak qilingan. O'sha uzun dahliz bor edi, ko'zada tekildirasizmi? O'sha boshidagi eshik bu. Eshikdan chiqqan uzun dahliz. O'ng tomonga shunaqa 4 ta eshik bor. Ayollarning xonasiga 4 ta eshik. Mana bu yerda kirasiz, hammomi bor. Mana tepaga ketgan devor bor-ku. Shu devor tepaga zinasi bor. Kanizaklar tomon yo'lak qilingan. Ya'ni xonni yotoqxonasiga ayol kishi kiritilmagan. Xon yo'laklar orqali ayollar yoniga o'zi borgan, ishto'p o'sha haramda ayollarning tinchligini saqlash uchun, husumat bo'lmasligi uchun shunaqa qurilish qilingan. Asosan haram haqida ma'lumotlar kam. Necha xon mobaynida xivani aylansangiz ham o'sha ayol nomiga qurilgan imoratni, inshootni ko'rmaysiz. Ya'ni ayollarning nomi tarixda qoldirilib, faqat o'sha xon bo'lsa, o'sha ayollarning, o'sha onalarning ismi qayd qilingan, lekin qanaqa xislati bor, qanday ayol bo'lgan tarixda qoldirilmagan. Lekin shunaqangi bir ayollar bo'lgan ekanki, 12 kilogrammgacha oltini bo'lgan ayollari bo'lgan. Ya'ni shunaqa tartib bo'lgan. Bizda Xorazmliklarning milliy kiyimlarini bilasiz, hamma taqinchoqlarni taqib yurishgan. Bu haram bilan bog'liq. Chunki shunaqa tartib bo'lgan. Haramda agar xon 4 ta nikohli ayolidan birortasiga 3 taloq beradigan bo'lsa, masalan, mana shu bo'yimiz bilan haramdan chiqarib olingan. Ichkariga kirib yig'ib qo'ygan boyligimizni olishga ruxsat qilinmagan. Shuning uchun men o'zi bu yerni voyenniy chastga qiyoslayman. Ayollar shay holatda yurishgan. Ya'ni turishi bilan eng qimmat yaxshi kiyim ko'ylagini kiyishgan, hamma taqinchoqlarni taqib shay holatda bo'lishganki, agar endi fitna fasodga boy joy, ayollar joy, o'sha bo'ladigan joy bilsangiz, agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, o'sha bor boyligi bilan chiqib ketish uchun. Shuning uchun ayollar hamma taqinlarigacha taqtirishgan, bo'ynlariga, qo'llariga hamma joyga taqishgan. Agar shunaqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, shunaqa. Ehtiyotini qiling. Kirib tomosha qilish mumkin. Terus langsung.
Ya o'zim beraman. Qo'ysang, mana. Qo'y. Berasiz. Olmaydi. Bering endi. Yo'q, o'zim beraman. O'zi. Ya meni mehmonimiz, hammamiz olamiz. Shu ishlar uchun foyda bor. Günlere geç kalsın. Hı? Günlere gel. Qayerda o'yna? Bu da bir şey değil mi?